Xorazm kanalimiz YouTube kuzatuvchilari, bugun sizlar bilan birgalikda Xorazm viloyati Xiva va qishlog'idagi yana bir-biridan ajoyib damir eshiklar ishlanib turibdi ekan. Hamrohbek ustodan obunachilar. Sizlar narxi qiziq bo'lsa, bir-bir laykni bosib kuzatib boraverasizlar. Inishi ko'rib turgan bir-biridan ajoyib darvozalar, yarmalar, keyin yana eshik kapılarınızı hemen şike obunachilar kvadratına 900 ming so'mdan ketdi. Xudo xohlasa, ban tarafingizdagi bir-biridan ajoyib eshiklarni 850 ming so'mdan ishlanib berdi obunachilar. Kim mana shunday eshiklarni установка lari kerak bo'ladigan bo'lsa, yana bir gapni aytib o'taman obunachilar, доставка si, установка si bepul bo'ladi obunachilar. Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab, to'g'rimi? Keyin arkalari alikafon bo'ladi obunachilar. Ko'raverasizlar. Açıp al görsen. Yana. Açılıp beklenişlerini görsen. Arkası arkalari alikafon bo'ladi. Aynan listlar ichindami? Aynan listlar. Aynan listlar ham ichindanglar. Kafelerden basıp Ko'raverasizlar. Yana ko'raverasizlar. Xiva va qishlog'indanglar. Ko'raverasizlar. Aboya nereden gelen? Ekranda telefon nomerlarini qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' salomat bo'linglar.